Alo, var, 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 kimdir bormi? Baxtli vaziyat bo'lib qoldi. Ko'rib berlaring shuni, uxlamalaring. Bor, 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 shu Uxlagani yerdamiz. kelganmisanlar? 2 soatdan Yo'q, beri yo'q, yo'q, kutyapman. uxlamayapmiz, uxlamayapmiz. Uxlayapsanlarmi? Alo. Ya biz вообще uxlamaymiz. Vaqt ketyapti. Mas'uliyatli. Man ikkilanib turibman, tez tez ko'rilaring. Ya biz полный. Ha, turdilaringmi? Bo'ldi, tez tez ko'rilaring. Ko'rdik, bo'ldi. Bo'la Nima, qolaring. Anaqa Man bo'ldi-da. hammasi mani oldimga kelib olgan. Yugurib chiqib, anaqa qilib qoldi. Ha, Baqirmay ha, turlaring ha, sallar ham. ko'ryapmiz. Ha, To'ngga tegdilaring bo'z. hamma. Oz keldim man. Tashqariga chiqib ketgandim. Yo, shu Va hali ham uxlab yotibsanlar. Tur. Sencha mikrofon Hop. o'chirib ish qilib, to'xtab. Yo'q, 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 o'chuv emas. Eshitmadimi? Eshitmadimi? Eshit. Ha, yo'q, gapiravering, gapiravering, eshit. Bo'z. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Varri ko'r. Nima bo'pti o'zi? Qayoqqa yaqin? Bo'z sizgami yo darvozagami? Tushunmadim man. Tushuntiribroq gapiring. Video assistentmisan san o'zi? Nimasan san o'zi? Sizni qaroringiz nima bo'ldi? Shuni ayting qani, nima nima bu yerda ketyapti vaziyat? Man ko'rib chiqay hozir. Man qizil kartochka ko'rsatmoqchiman. Qizil kartochka bormi, yo'qmi? Ko'rlaring yaxshilab. Hop, hop, bo'z, bob bo'ldi. Uxlamayapmiz, uxlamayapmiz, Ya gapiravering. biz uxlamayapmiz umuman. Hazillashgimiz keldi siz bilan. O'yin вообще zerikarli bo'lib ketdi-yu. Kayfiyatni ko'taringlar dedi. Borib katta xoling bilan hazillashasanlar. Tez tez Hop. ko'rlaring. Bo'z, hamma kameralarni siz aytgandek tekshirib chiqdik. Qizil kartochka ko'rsatishga hech qanaqa asos yo'q. Xohlasangiz o'zingiz kelib ko'ring, tekshiring. Ko'rib ora qoling, ko'rib ora qoling. Ha, bo'pti, o'zim borib ko'raman. Sanlardan foyda yo'q. Zoomni yo'qlaring, kamerani yo'qlaring, hamma narsani to'g'irlalaring man borgunimcha. Uyquni ham beliga tepdi dey boru. Man o'chirib qo'ydim qanaqani. Nimani? Ha, eshityapman, eshityapman bo'z, gapiravering. Man kerak emas man. Zoom qilib beraman. Ya bu uxlaver, uxlaver. 45 minut uxlab olay man. Uxlamaganman. O'zi o'yin ham tugab qoldi, o'zi ancha uxlanmiz. Necha minut qoldi? O'zi qolibdi. 15 minut. Bo'pti, 15 minut maza qilib olay. Man bezovta qilmalaring. Nechada uyg'otib qo'yay? O'zi mana anaqa yoqib qo'y, baqirganda eshitiladi o'zi. Yoqsa bizani ovoz ham yo'qolib qoladi-da. Xurrigimiz eshitib qoladimi? Anisini o'chirib qo'yib, bor imkoniyat, mikrofonni o'chirganda anaqa yoqib qo'y. Ha, bo'ldi. Uxlaver, 15 minut maza qilib uxlab ol.